Salam, aziz bolajonlar. Bugun men sizlarga yasagan uyimni ko'rsataman. Juda ham zo'r chiqqan. Qani ko'ramiz. Mana Maqsuda oy uyi. Mana bu televizor ko'rib o'tiradigan xonasi. Bu o'zini uxlaydigan xonasi. Mana bu esa tualet vanna. Bu yer do'kon. Bu yer esa shkaf va ko'ylaklari turadi. Bu yer mashina yo'l. Bu yer esa oshxonasi. Juda ham chiroyli chiqqan. Endi buni o'ynatib ko'ramiz. Mana hozir uyqudan turdi. Bu endi yuz qo'llarini yuvadi. Mana. Machalkasi bu. Birinchi sovun surgap. Sovun surkab olamiz hamma yog'iga. Ana endi gubkada ishqalaymiz. Bir qator shampun bilan ham yuvvorishimiz kerak sochlarini. Mana qizalog'imiz cho'mil bo'ldi. Ana endi bu ovqatlanish kerak. Bu hali demligi. Bu yerda idish tovoqlari turadi. Mana qoshiq vilka turadi bu yerda. Mana duxovka. Tort pishyapti bu yerda. Tort pishvagandan keyin maza qilib yeydi. Bu nima yesam ekan deb o'ylanib turib. Ha, pitsa yeyman. Ana endi bu pitsani dasturxonga qo'yamiz. Yana milk. Bu ingliz tilida milk deyiladi. Sut o'zbek tilida sut deyiladi. Mana dasturxonimizga o'tiradi. Bakalini olamiz. Buni o'zini alohida bakali bor. Bu piyolada ichmaydi. Qizilgina bakalchasi bor. Mana. Sutdan quyamiz. Mana pitsani yeb bo'ldi. Ana endi milkni ichib oladi. Mana ichib bo'ldi. Endi buni yuvib qo'yadi. Ana qorni to'ydi. Ana endi buni kiyintirish kerak.
Qarənglər cüdəyəm çiraylı köyləkçəsi var. Mənə şünsini qidirəməz. Özü həm cüdəyəm çiraylı qız. Saçları uzun yine. Mana bunu az günce vaxtı bor ekan. Endi bu divanda oturup televizor görüp oturadı. Multfilm bo'lyapti ekan. Mana bu televizorda uchgani orqasi. Agar bunday qilib qo'ysam, televizorda o'chirib qo'ygan bo'laman. Agar bunday multfilm tarafini qilsam, multfilm bo'layotgan bo'ladi. Ana endi multfilmni bir pas ko'radi. Mana multfilmni ko'r bo'ldi. Ana endi bu aytgancha do'konga borish kerak edi. Mana do'konga keldi. Bu yerdan ko'ylak olsam ekan yoki kofta bilan shim olsam ekan. Ha, mana bu pushti ko'ylakni oladi. Do'konda ham zo'r narsalar sotadida. Ana, qo'liga ushlab oldi. Endi oyoq kiyim tanlaymiz. Bu yerdan mana buni olamiz. Bunisi ham juda ham chiroyli. Mana do'kondan narsalarni ham oldi. Uyga ketadi. Shkafiga joylab qo'yadi. Mana ko'rayotganingizdek, bu qizni hayoti shunaqa. Mana uyini tashqarisi. Uyi ham juda ham chiroyli. Sizlarga yasagan uyim yoqdimi aziz bolajonlar? Yoqqan bo'lsa, like, podpiska, keyin like tashab qo'yinglar. Kanalimga obuna bo'lishni unutmang.